Qozog'istonda yo'l-transport hodisasi oqibatida O'zbekiston fuqarolari vafot etdi. 8 kishi o'limiga sabab bo'lgan yo'l-transport hodisasi Aqtobe oblasti hududida ro'y bergan. 3-aprel kuni Samara-Chimkent trassasining Qozog'istonning Aqtobe oblasti Marjon bloq qishlog'ida o'tgan qismida yo'l-transport hodisasi yuz berdi. Qozog'iston Ichki ishlar vazirligi aloqador politsiya KZ kanali xabariga ko'ra, yo'l-transport hodisasi Volvo yuk mashinasi hamda O'zbekiston fuqarosi boshqaruvida bo'lgan Toyota ishtirokida ro'y bergan. Hodisa oqibatida Toyota minivan haydovchisi va undagi 7 nafar yo'lovchi voqea joyida halok bo'lgan. Qurbonlarning barchasi O'zbekiston fuqarolari ekani aytilmoqda. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, harakat vaqtida yuk avtomobilining shinasi yorilib ketgan. Haydovchi boshqaruvni yo'qotib, qarama-qarshi yo'nalishga chiqib ketgan va minivan bilan to'qnashgan. Yo'l-transport hodisasi yuzasidan dastlabki tergov harakatlari boshlangan. Tegishli ekspertiza tayinlangan. Bu yil boshidan buyon Qozog'istonda O'zbekiston fuqarolari o'limi bilan yakunlangan navbatdagi yo'l-transport hodisasi bo'lmoqda. 20-yanvar kuni Qozog'iston hududida O'zbekiston fuqarolari boshqaruvidagi avtomobillar bilan ikkita yo'l-transport hodisasi ro'y bergan va 4 o'zbekistonlik, ulardan 3 nafari bir oila a'zolari bo'lgan, ularning barchasi halok bo'lgandi. Undan oldinroq 11-yanvar o'tar kechasi Rossiyaning Penza oblastida O'zbekiston fuqarosi boshqaruvidagi Jak minivani boshqaruvni yo'qotib, qarama-qarshi yo'nalishdagi yuk mashinasiga to'qnashishi oqibatida 8 nafar o'zbekistonlik halok bo'lib, yana 1 kishi jarohatlangandi.